22 ikkinchi dekabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda surxondaryo viloyati sherobod tumanida joylashgan jome masjidida pichoqbozlik yuz bergani haqidagi xabarlar tarqaldi fuqaro shu mashitning kotibi bilan o'zaro janjallashib qolib o'zi bilan olib kelgan oshxona pichog'i orqali unga tan jarohati yetkazgan natijada masjid kotibi vafot etgan muqaddas joy hisoblangan faqatgina yaxshi niyatlar duolar qilinadigan maskanda bunday qotillik sodir etilishiga nima sabab bo'ldi surxondaryolik muxbirimiz bu noxush voqeani o'rgandi sherobod tumanidagi katta hayot mahallasida joylashgan jome masjidi binosi ichida fuqaro va shu masjid kotibining o'zaro janjallashishi oqibatida mudhish voqea sodir bo'ldi xo'sh vaziyat nega bunday tus oldi qotillikda ishlatilgan oshxona pichog'i qayerdan kelib qoldi yoki bu rejalashtirilgan edimi nizo bo'lgan lekin bu holatni men qilaman deganim yo'q men keldim holat o'sha kun 22 dekabr kuni bo'lyapti soat sakkizlardan o'tib yangangiz bir bayram oldi bir bozorga borib narxlarni biling dedi qaytishga bir mana pichoq ham olib keling dedi mana oshxona pichog'i kirdim narxlarni birdim bir ikki narsa oldim keyin bitta pichoq ham oldim aytganda menga keyin menga buyruq chiqarib qo'ygan ekan ishdan ketdi deb o'shani gaplashaman deb masjidga bordim kirdim ko'p so'zlar bilan haqorat qildi shu oshxona pichog'i choponimni cho'ntagiga edi bozorligim tashqariga bu berga edi shu jahl ustiga o'zimni bilmay oldimda bir marta sanchdim bir marta sanchib shuso ketdim endi afsusdamen shayton bir yo'ldan urdi ming ming pushaymonmen endi jahl chiqqanda aql ketadi bu bor gap buni ushbu voqea misolida yana bir bor ko'rib guvohi bo'lib turibmiz ikki fuqaroning nizosi sabab jabrlanuvchi hayot uchun xavfli tan jarohati oqibatida shifoxonaga olib ketilayotgan vaqtida aniqrog'i yo'lda vafot etadi mazkur holat yuzasidan cherobod tuman prokuraturasi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda jinoyatga jazo muqarrar ammo bir insonning bevaqt hayotdan ko'z yumgani achinarli aslida eng muqaddas manzillardan biri ya'ni masjidda bu kabi holatning sodir bo'lgani dilni xufton etadi hozir ko'pchilikning xayoldan kechayotgan o'y fikrlar deyarli bir xil ya'ni ikkala tomondan biri og'irroq bo'lganda ehtimol voqea shu yo'sinda yakun topmas edi-ku. malohat minlaqulova mirkomil majidov surxondaryo yoshlar